Bejirim shakldagi havorang Jack A4 tikuv mashinasi a'lo darajali nemis dizaynining mukammal modelini o'zida namoyon etadi. Panelning noyob qurilmasi juda qulay, oddiy va puxta ishlangan. Dvigatel ichiga o'rnatilgan sovutish moslamasi tikuv mashinasining ishga yaroqlilik muddatini uzaytiradi. Chok siferulati xrom bilan qoplash jarayonidan o'tgan bo'lib, u ajoyib va mustahkamdir. Unda fiksatorning borligi yanada qulaylik yaratadi. Ish jarayonini o'zgartirish mexanizmi dastagi yangi holatda joylashgan bo'lib, bu yog'ning oqib chiqishidan saqlaydi va nisbatan ajoyib tashqi ko'rinishga ega. Mashinaning orqa qismiga o'rnatilgan boshqaruv blok konstruksiyasi uni yanada ko'rkam ko'rsatadi. A4 jahondagi ilk gapiruvchi mashina bo'lib, har bir tugma ovozli eslatish funksiyasiga ega va har bir jarayon ovozli xabar bilan birgalikda amalga oshiriladi. Добро пожаловать. Приятной работе на машине Jack. Ovozli gid 8 xil tillarda so'zlashish rejimiga moslashtirilishi mumkin. Jack A4 mashinasi keng diapazondagi matolar bilan ishlash quvvatiga ega bo'lib, nafaqat yupqa matolar, balki o'rtacha va qalin matolarni tikishga ham mo'ljallangan. Jack A4 bu ko'p funksiyali mashina. A4 paneli bir harakat bilan ishga tushadi va bu o'z navbatida xotirada saqlab qolish parametrlari haqida xavotirlanishga hojat qoldirmaydi. O'zlashtirish va foydalanish mexanizmi yengil va oson. A4 foydalanuvchilar uchun barcha funksiyalar ochiq bo'lib, ular xatoga yo'l qo'yish tashvishidan va tamom xolidirlar. Zero bitta tugmani bosish orqali zavod o'rnatgan sozlamalarga qaytish mumkin. Tikuv jarayonining turli vazifalarini bajarishda Jack A4 quyidagi xususiyatlarga ega. Tikishni davom ettirish funksiyasi nafaqat ignani harakatlantiradi, balki yarim chok ham tikadi. Qo'l bilan qayta o'rnatish funksiyasi tugma bosish orqali detal orqaga harakatlanib, chok tikish jarayonini yakunlanishini ta'minlaydi. Uch xil yonuvchi LED chiroqlari. Jack A4ga USB porti o'rnatilgan. Qulay mehnat sharoitini yaratish maqsadida USB porti yordamida unga moslashgan ventilyatorni ulash yoki uyali aloqa vositasini quvvatlantirish mumkin. Yuqori havo oqimiga ega bo'lgan ventilyator dvigatelning haroratini pasaytiradi va mashinaning ishga yaroqlilik muddatini uzaytiradi. Jackning avtomat ishlab chiqarish tarmog'iga kiritilayotgan investitsiyasining umumiy hajmi 20 million AQSh dollarini tashkil etadi. Hozirda bu tikuv mashinalari sanoatida eng ilg'or qattiq egiluvchan uskuna ishlab chiqaruvchi tarmoq hisoblanib, ushbu intellektual avtomatik ishlab chiqarish tarmog'i Jack mashinalarining sifatini ta'minlaydi.